Ular şunday boyvachcha ekan. Nima Qashqadaryo adinda respublikami? Sizlashga noloyiqsan. Boyvachchalarga qaror chiqarib bermasdan, xalqni muammosini hal qilib bering. Zo'ravonlik qilyapti. Prokuratura xodimlari bu adolatdanmi? Bunga bir chora ko'rmasangiz bo'lmaydi. Bu qanday adolatsizlik bu? Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Men Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Mirzatov qishlog'ida yashayman, Shaymanova Nargiz ismim. Televizorda hamma narsani gapirasiz, bizlar qishloq bo'lib eshitamiz, stolda o'tiradigan amaldor gapingizga quloq solmaydimi? Nimagadir korrupsiya ishlatadimi? Tushunmadik-da bizlar prezident bu. Agar vaqtingiz bo'lsa, Qashqadaryoning bir chekka qishlog'iga kelib, bizlardan bir xabar olib, qanday ahvolda yashayapsizlar deb keting. Bir bu yerlarda boylar yashaydi-yu, lekin kambag'allar yashamaydi. Bir joyga borsak, pul so'raydimi? Mahallalarga tirik qol deb yaryapti bizlarga. Endi bir qandaydir bir 4-chi sektor boshchilari Baxtiyor aka deganlari bor ekan, bizlarni kelib shunday haqorat qilib ketyapti uyimizning oldiga kelib, hattoki urushgacha boryapti-da ayol kishilar deb. Ya bu turishda boy bo'lmaysan, palonchan, pistonchan boy bilan 2 minut orqa o'tib gaplashib keladi-yu, lekin kambag'al hokimimizning oldiga boryapmiz, hokimimiz aytayapti, sizlarga hal bo'ladi, deyapti. Yurishdan kamimiz qolmayapti hokimning orqasida. Bitta mashinada 100 mingga savdo qilamiz-da ketamiz, kuni bo'yiga kelamiz, uyda och hal bolalarimiz och bo'ladi. Uni boylar tushunmaydi, amaldorlar ofshi ham tushunmaydi-da. Bir kelib xabar olsangiz shuncha yaxshi bo'laydi. Bizlarga endi ko'chmas mulk deb kadastr qilib bergan, mana buni bizlar nimaga ko'tarib yuribmiz, nimaga qildirganmiz? Lekin amaldorlar bilmadi. Biz soliqlarni to'layapmiz hammasini. Bir oy soliq to'lamasak uyimizga kelib soliqni olib ketishdi, biladi-da amaldorlar. Kadastrlar ishlaydigan odamlar endi bilmadim. Obshiy ham hujjating endi noqonuniy palon piston deyapti u kadastr. Bizlarga qilib berganku bir ustolda o'tirgan odam qilib bergan. Bizlar o'zimizdan o'zimiz bu kadastrni qilib ololmaymiz-da. Endi yemay ichmay limonlar olib kelib ekib o'tiribmiz. Bolalarimizni boqamiz deb. Ya ular keladi-da ko'mtaylab palon piston deydi. Birinchi sud bo'ldi, birinchi sudga bordik, qannadik. Yo'l pulimiz ham qolmay, birovlardan qarz olib bo'lsa ham bordik, sizlarga deb og'darib berdi. Ya'ni ikkinchi sudda u boylar qandaydir nima ishlatdi, korrupsiya ishlatdimi? U yoqqa bordi, bu yoqqa bordi, noqonuniy qilib, yana limoningni ko'masan deb u yoqqa og'darib beryapti. Bu nima ahvol bo'lyapti, prezident bu? Assalomu alaykum, hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, sizga oldin ham video murojaat qilgandik. Men Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Mirzatov qishlog'ida yashayman. Ismim Davlat Mirjalol Qulmamatovich, 1991 yilda tug'ilganman. Bir necha yildan beri mana shu yerda yashab, soliqlar to'lab kelyapman. Bu Chiroqchining hokimi bizlarni yerimizni bir boylarga, bilmayman, pulgami, boshqa narsagami, yashab turgan yerimizda mana parni qilib, o'zimizni o'zimiz bandlab, mana limon ekib turgan yerimizda limoningni ham buzasan deb bizlar dokumentni ustidan dokument chiqazib bergan. Ularga sirasi hokim qaror chiqarib berdi, bizlar bir necha marta hokimiyat yoniga bordik, daji oldiga ham kirgizdirmadi. 15 yil o'tirsang, keyin qaror chiqadi sizlarga, deyapti. Bizlar ham qaror chiqartirsak bo'ladi, lekin bizlarga chiqarib bermayapti. Qanday qilib bizlar yashab turgan yerga olib qo'yyapti? Olib qo'yish mumkinmi shunga? Mana kadastrimiz bor, soliqlarimiz to'laganmiz, o'z vaqtida to'lab boryapmiz. Zo'ravonlik qilib bir necha marta urib ketyapti, oyoq osti qilib ketyapti. Uyimizda bir xalta un bo'lmagan vaqtda, masalan, o'sha davlatdan kredit ham so'ramay, o'zimizni o'zimiz amallab mana parni qurganmiz. Limon ekkanmiz, donasini 30 ming, 40 ming so'mdan olib kelib, 20 dona limon yetishtiryapman. Birinchi sud bo'ldi. Sudda bizlarga ularni qarori bekor bo'lib, boshqa yerdan yer tanla deb qarorini bekor qilib bizlarga qoldirdi. Yana bizlarni sudga chaqirib, yana ularga og'dirib berib, endi yerni bo'shatib, parningni og'darib, tekislab bo'shatib ber, deyapti. Bizlar qayerga nima qilishni ham bilmay qoldik. Bu hokimimiz bir adolatsizlikka bizlar umuman chiday olmayapmiz. Siz ko'ryapsizmi, ko'rmayapsizmi? Oldin ham biz uyga murojaat qilgandik, prokurorlar kelgandi, ISMBning boshliqlari kelgandi, hammasi bizlarni gap bilan aldayaptimi yo bo'ladi sizlarniki, sizlarniki deydi-yu, quruq xomgap ketadi, bizlarni chaqiradi Chiroqchiga. Bizlar bir Chiroqchini chekka joyda o'tiramiz, shu Chiroqchiga borib kelishga daji yo'l pulimiz ham qolmadi. Chaqiraveradi, chaqiraveradi, nima qilishni ham bilmay qoldik. Prezident bo'y, o'zingiz bir shu Chiroqchini hokimiga bir chora qo'llang, kambag'alchilikni yo'qotib, o'zingiz qaror chiqargansiz, bizlar ham televizor ko'ramiz. Boylarga sirasi qaror chiqyapti-yu, bizlar borsak 15 yilda qaror chiqadi, deyapti. Assalomu alaykum, hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, biz sizga Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani bir qishloq chekkasidan video murojaatnoma yo'llayapmiz. Bizni bu qishlog'imizda bir ikkita zo'ravonlar mana shu biz yashab turgan joyimizni, anchadan buyon shu yerda yashab faoliyat ko'rsatib kelayotgan joyimizni qandaydir yo'llar bilan soxta hujjatlar qilib, hokim qarorlarini chiqarib olgan, bizni hujjatlarimizni ustidan qanaqa yo'llar bilan bo'lsa-da hujjat qilgan. Biz shunga ko'p joylarga bordik, ko'p tegishli tashkilotlarga bordik, hokimiyatga bordik,
prokuraturaga bordik. Bormagan joyimiz qolmadi. 6 oydan beri sarson-sargardon bo'lib kelyapmiz. Birinchi sudimizda sudya oqlona qaror chiqarib, qonuniy bizni yerimizni bizni voydamizga hal qilib bergan edi. Yana qandaydir yo'llar bilan ular apellyatsiya kirgizib, noqonuniy yo'lmi, qonuniy yo'lmi bizga qorong'i-yu, o'sha boyvachchani hisobiga kecha sudda ularning hisobiga qaror chiqarib beryapti. Bu adolatdanmi? Qashqadaryo viloyatida Chiroqchi tumani Mirzoatib qishlog'ida yashayman, lekin Tarjilg'a mahallasidagi bir raisimiz kelib, mast holda kelib, har xil gapni gapiryapti, boshqa narsa qilyapti, uraman deyapti. Nima deganini tushunmadimmi, lekin bu yer meniki, uydan chiqib ket deyapti. Bizlar lekin Mirzoatib mahallasiga qaraymiz-da. Endi boshqa mahalla raisi kelib, Tarjilg'a mahalla raisi kelib, bizlarga kelib shunday qilib ketishi, hozir sizning qonunlaringiz bo'yicha to'g'rimi ish? Vakolati bormi yo bu Mirzoatib mahallasida yashovchi bir fuqaroga Tarjilg'a mahallasining raisi kelib shunday qilib ketishga? Agar vakolati bor deb chiqarganingizda bizlar eshitmayapmiz. Bu yugur-yugurlardan, bu tashvishlardan juda charchadik. Mana bu yerga parni qilib o'tiribmiz. Buniki buz deyapti. Bir hozir yoshlarga chiqarayotgan qarorlaringiz, yoshlarni tadbirkorlik bilan band qil, o'zini o'zi band qil. Kambag'al tilini qisqartiradigan qarorlaringizni chiqaryapsiz. Bu qarorlarga hech kim amal qilmayapti. Bu nimaga bunday adolatsizlik bo'lyapti? Bizlar tushunmay qolyapmiz. Bu boyvachchalar 5 ta tashabbus qurmoqchi, tikuv sexi, mahalla, do'kon deyapti. Ular bizlarga yetarli. Qishlog'imizning ikki tomonida ham mahalla ham bor, tikilsa har bir qishloq, har bir xonadonda qo'lidan keladida qishloqda tikib olish. Ular shunday boyvachcha ekan, xalqqa foydasi tegadigan bir bog'cha qursin. Bizlarda bolalar, o'zlarining bolalari tarbiya oladiku. Bog'cha yo'q hozir bizda. Umuman bu qishloqda ham, yaqin mahallada ham bog'cha yo'qda. Shu boyvachchadan iltimos qilaman. Ey boyvachcha, sen agar qo'lingdan kelsa, o'zingning yeringdan o'zing bog'cha qur. Mana pulga bo'lsa ham, o'zingning bolang o'qiydi, bizlarning bolalar o'qiydi, mahalladagi bolalar o'qiydi. Qancha olqish olasiz? Kambag'alning 2 sutlik yeri bilan sen boy bo'lib ketasanmi? Ey boyvachcha, sen sizlashga noloyiqsan. Nima uchun o'zingning 10 gektar, 5 gektarlab yering borda, kambag'alning 2 sutlik yeriga ko'zingni olaytiribsan? Nima manfaat topasan o'sha 2 sutlik yerdan? Nima qurmoqchi bo'lsang, o'sha o'zingning yeringdan qursang bo'lmaydimi? Kambag'allarning 2 sutlik yeriga ko'zingni olaytirasan. Senda yer ozmi? Ey prokuratura xodimlari, mana bu qo'limizdagi sud qarorini sizlar oqilona, qonuniy bizga hal qilib bergan edingiz. Yana o'zlaringiz bu qarorni bekor qilib, yana qanday yo'llar bilan ularga og'dirib beryapsizlar? Bu adolatdanmi? Ey boyvachcha, sen shunchalik zo'r ekansan-da, puling ko'p ekan, mashin mingan ekansan haqiqatdan ham. O'zingning yeringdan shu quradigan narsangni qur, elga foydasi tegadigan bog'cha qur. Endi bizlarni 2 sutlik yerni tortib olib nima manfaat kutyapsan? Ey hokim bova, siz shunchalik zo'r bo'lsangiz, bizning ko'chalarimizni asfalt qilib bering, ichimlik suvi olib keltirib bering, tuk olib kelib bering. Hammasi sizni vakolatingizga kiradi. Zo'r bo'lsangiz shu ishlarni qildirib bering. Bir boyvachchaga qanday yo'l bilan qaror chiqarib bermangdagini. Shunchalik zo'r bo'lsangiz ko'chalarimizni asfalt qilib bering. Qishda bolalarimiz maktabga bora olmaydi, loyda, balchiqda. Tok yetishmovchiligi bo'ladi, o'sha tokni muammosini hal qilib bering. Boyvachchalarga qaror chiqarib bermasdan, men davlatdan qarzga, manarga tadbirkorlik qilaman deb o'zim tadbirkorlik qilish maqsadida davlatdan kreditga men istanok olib kelganman. Istanogimni yurg'azishga yo'l qo'ymayotibdi. Boyvachcha kelib yurg'izdirtirmayapti. Bu yerdan men quraman. Meni joyimda, meni joyimga xo'jayinlik qilyapti. Zo'ravonlik qilyapti. Ishlatolmayapman. Qo'limda gulday hunarim bor. Uyoqda, buyoqda ishlab yuribman. O'shani men yurg'izsam, o'zimni o'zim band qilaman. 2-ta 3-ta odamni ishli qilaman. Yurmayman buyoqdan buyoqqa mardikor ishlab, yo buyoqdan buyoqqa ko'chada, uning uyida, buning uyida mardikor ishlab yurmayman. O'zimni, kunimni o'zim shu yerda ko'raman. Ular menga to'sqinlik qilyapti. Bunga bir chora ko'rmasangiz bo'lmaydi. Bizni bu murojaatlarimizni sizlardan iltimos qilamiz, ijobiy hal qilib berishlaringizni. Nima Qashqadaryo adilni respublikami yo Chiroqchini yuqori mansabdor shaxslari yo sizni qonunlaringizni yo sizni qaratgan qarorlaringizga ular nimaga qarshi ish qiladi? Bu qanday adolatsizlik bu? Bu muammomizni davlat xavfsizlik xizmati, prokuratura, hokimiyat, gen prokuratura, boshqa tashkilotlar, shu sohadagi tashkilotlar bizni ishimizni hal qilib berishini sizdan juda kuchli iltimos qilib qolaman, muhtaram prezident. Mana bu apparatni men davlatdan kreditga qarzga olib kelganman. Buni ishlatishga ular to'sqinlik qilyapti, ishlattirtirmayapti. Men bu kreditni qanday to'layman? Buni hozir yerimni olib qo'ysa. Sizdan iltimos, men tadbirkorligimga to'sqinlik qilmasin. Bu yerda 2-ta 3-ta odamni ish bilan ta'minlayman. O'zim ham shu orqasida band bo'laman. Elga foydam tiyadi shuni orqasidan. Murojaatingiz davomida haqorat, tuhmat, birovni kamsitish bo'lmasin. Bu ijtimoiy tarmoqqa chiqadi. Qonun oldida jazolanishingiz mumkin. Rozimisiz? Biz rozimiz. Rozimisizlar?